Hormanglar, bolalar, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Hammaga assalomu alaykum. Так, bolalar, kecha juda ham yaxshi plyus bolalar va bugun mana shu XBet kontorasida ровно 1100 deb пополнение qo'ygandim. Va mana shu summani bugun нормальный ko'tarishga sizlar bilan birga harakat qilamiz. Так, ya'ni o'sha eski o'yin Warping Cruise, chunki bilasizlar, bu o'yin bir beraman desa yomon berib yuboradi. Shunga, короче, ko'ramiz. Biroz 27 ming yaxshi. Qani, boshidan bir ikkitalik xdanmi, uchtalik xdanmi berib yuborchi. Bir ko'raylikchi sani raqobatingni. O'zlaringizga nima gap, bolalar, kecha Telegram kanalida, tegi kanalida bitta kupon tashlagandim, 11 koeffitsiyentli. Voy, jala, bitta sotmasa bo'lardim, bolalar, bitta sotmadi ham. Shunaqa alam qildi-yu, shunaqa alam qildi, bolalar. Qaysi o'tmadi deb o'ylaysizlar? Kecha, короче, Verona bilan kim o'ynagandi? Короче, kimdir o'ynaganda Veronaga 0.5 больше olgandim. Endi balkim bir dona uradi deb, 0-0 tugayapti o'yin. Shunaqa alam qildi-yu, shunaqa alam qildi. А так zo'r o'tayotgan edi, 11, короче, почти 12 kef edi, 374. Так, boshidan что-то yediryapti. Voy, 5x yaxshi. 1 million choqqilab yubordi, zo'r. Qani, yana kattaroq summalardan bir berib yuborchi bizaga. Bir mana shu 1000 dollarni bugun хотя бы 2000 qilsak agar, bir chotal нормальный tagi kanalda bo'ladi, bolalar. Так что обязательно like bosib, kommentariy yozish eslaringizdan. Voy, 2 million yaxshi, yana ustidan 748 ming yaxshi. Так, astagina ana endi tushiramiz, chunki ikkitasi нормальный berdi. 25 ming bilan ketdi, uramiz ana endi. Voy, qotib qoldimi? Voy, yo'q, berib berar ekan, ha, berar ekan, ha. Bekor tushiribman, ha, summani. Mayli, ничё. Ko'raveramiz, короче. Bolalar, обязательно like bosish eslaringizdan chiqmasin va TG kanaliga obuna bo'lish eslaringizdan chiqmasin, chunki TG kanalida juda ham zo'r zo'r kuponlar sizlarni kutyapti. Yana 4x yaxshi. Так, to'xtanglar, mana shu 4x bergandan keyin ko'taringlar, bir 25 mingdan uramiz. Bitta ikkitalik xlardan berib yuborsa agar, нормальный soqqa berishi mumkin. Yo'qmi? Voy, yay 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 yay. Qani? Bitta ikkitalik xlardan berib yubor bizaga. Bir нормальный bo'lsin bugun. Ikkitalik x kerak bizaga, ikkitalik x kerak. Так, oshiramiz. 275 mingdan. Hozir beradi, ko'nglim sezyapti, bolalar, yomon berishi mumkin. Ishoninglar, yomon berishi mumkin, bolalar. Qani? Qiynama. Qiynama bizani, qiynama. Ber, bir dona ber, ikkitalik xlardan bir dona berib bor. Oshiramiz. 450 dan. Bir dona berib bor, bir dona berib bor bizaga. 630 yaxshi. Xo'sh, beradi deb bola, mana shu joyda beradi, 100% beradi. Voy, mana aytdimmi, 8 million. Давай. Ikkita 4x dan. Qani kattaroq summalardan. Voy, блин, 9 million 300. Voy! 24 million cho'qqillab yubordi-yu. Aytdim-a bolalar, mana shu joyda beradi deb. Aytdim-a. Qani 75 mingdan darshani endi. Qiynab, qiynab o'tiramiz isqirni. Voy, jallab 24 million yo'q joydan kelib oldi. Voy, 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 voy. Bilasizlar, bolalar, chuyka mani yomon ishlaydi deyman, chuyka yomon ishlaydi deb beradi. Beradi deysan, beradi deyman shu o'yin. Voy, boshidan voy jalla berishini qaranglar. Juda ham yaxshi. А так man to'xtatsam ham bo'ladi deb bolalar, to'xtatsam ham bo'ladi deb menga yetadi deyman shu narsa. Mayli, 22 milliongacha aylantirib o'tiramiz. Keyin voy, lekin yomon berib yubordi, ha, bolalar, yomon berib yubordi. Voy, voy, voy. Ikkita 4x ham, даже 2x ham emas, 3x ham emas, ikkita 4x ni berib yubordi. Voy jallab. Qani? Ro'z 25 mingdan uramiz ana endi. Voy, yaxshi, 1 million. Voy jallab. Ana endi yana tushiramiz. 25 mingdan uramiz. Yana 25 mingdan uramiz ana endi. Lekin yomon berib yubordi. Voy, mana bu 5 minutmi? 5 minut video olaman, уже 10 milliondan ko'p foyda bo'lyapti. Voy jallab. Mana shunaqa foydalardan har kun bo'lsin, ha, bolalar, не только menga, sizlarga ham bo'lsin, ha, mana shunaqa foydalar. Foyda debman, foyda. Уже tilim aylanmay qolyapti, boru, mana shu вообще dey. Bergani qaranglar, haliyam shokka deyman, haliyam shokka. Yomon berib yubordi, lekin gap so'z bo'lishi mumkin emas. Gap so'z bo'lishi mumkin emas. 3x 82 ming so'm. Agar simvol katta katta simvollardan tashlab berganda boru, voy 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 voy, bolalar, nima bo'lib ketardi, bilasizlarmi? 3x 285 ming so'm, 12 ishlab ketdi mana shu yerda. 4x 87 ming so'm, simvol juda ham kam ishladi, lekin mayli. 250 dan 5 ta uramiz. Voy, блин, rostdanmi? Rostdanmi? Qani? Voy, ketdi bu. 5 million 433 million so'm balans, bolalar. Voy voy voy. Voy, bitta oshirganimga berib yubordim. Bir dona oshirganimga berib yubordim. Voy voy voy. 10 ming so'mlar aningda azoblab o'tiramiz, ha. Voy jallab. Vaqtida ko'taribman, ha. Summani vaqtida ko'taribman u. Voy jallab, berganni qaranglar. Boshidan ana shunaqa yutuqlar, bolalar, videoni вообще o'tkazmanglar. Bunaqa video man bilmadim. Voy voy voy, qachon ko'rasizlar bunaqa yutuqlarni? Voy, sizlarga ham nasib qilsin mana shunaqa yutuqlar, bolalar. Voy jallab, bugun avjigami deyman, ha, bolalar, bu o'yinlar. Bugun seshanba, voy, yomon avjiga, lekin boru mana shunaqa o'yinlar ekan. Yangi profildan ham bugun yana bitta, короче, o'ynab ko'raman. Yangi profil bitta ochaman, yana bitta Vampire Cruise 1000 USDT bilan пополнение qilib yana o'ynab ko'raman, короче, bolalar. Voy, lekin yomon berib yubordi, yomon berib yubordi, ha. O'zi vaqtida ko'tarib, mana qani, yana bitta 100 mingdan. Yo'q, bermadi. Jallab, хуеть qilsa bo'ladi, lekin boru. Voy, voy, boshim og'rib ketyapti bunaqa yutuqlarni ko'rib olib. Asta sekin chiqamiz ham, bolalar, asta sekin chiqsak ham bo'ladi, lekin mana shu joydan boru. Уже нормальный foyda dey, нормальный foyda. Bitta 5x qo'shib tashlab beradi, чё-то ko'nglim sezyapti. Bir dona 5x mana shu joyda tashlab beradi, ha, bolalar. Videoni lekin o'tkazmanglar, yu bolalar, videoni вообще o'tkazmanglar, o'tkazmasdan ko'ringlar, yu. Voy jallab, 3x, ha, 5x kutgandim, lekin чё-то 3x berib yubordi, mayli. 5x o'tib ketdi. Biroz 90 ming, 40 ming, 31 million balans, voy jallab. Voy, biling, lekin gap so'z bo'lishi mumkin emas. Yana 3x 930 ming so'm, yana 3x 120 ming so'm, simvol juda ham kam ishlab berdi, lekin mayli, normalniy. Voy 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 voy. O'sha ikkitalik x dan bermasligi ham mumkin. Astagina chiqamiz bu o'yindan, bolalar, bolalar. Astagina chiqamiz, kristal kiramiz. Tak, voy, nimaga bunaqa bolalar bu? Qani 75 mingdan, 75 ming bolalarmi? 75 mingdan qani endi ketdi uramiz. Atak to'xtatsam ham bo'ladi deb, mayli, necha 30 milliongacha aylantiraman, ровно 30 milliongacha aylantiraman. Agar bermasa astagina chiqamiz. 300 ming so'mdan 1 2 3, mayli, 24 milliongacha хотя бы. 28 milliongacha mayli aylantiraman. Qani? Voy, qotib qoldim bu. Voy, kerak emas deyman shu narsa, kerak emas dey bizaga. Qani? Yo'qmi bitta? Bir dona berib yubor, bir dona. Voy, mana. 1,5 million, yaxshi, ustidan fioletviy ishladi, 2 million bor yutuq. Tepadan nima tushib berar ekan? Kristal yashilmi tepadan? Yashil ishlab berdi. Voy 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 voy, yutuqlarni qaranglar. 30 million, yana bitta. Oxirgisi. Atak bo'ldi, bo'ldi. Menga yetadi. Bugunga yetadi. Tak, oxirgisini uramiz 18. Yo, biroz 80 emas, 18 mingni uramiz va yo, yana bitta ekan, bolalar, uzr, ha. Biroz 60 mingdan. Qani, oxirgisi nechi pul? 48 ming. Menga bola yetadi, bo'ldi. Menga mana shu narsa yetadi. 52 ming rasni uramiz. Astagina summani выводga tashlaymiz va shu xolos. Voy, yana qotib qoldim bu. Nima bo'lyapti? Nimaga служба поддержка deyapti? Men tushunmayapman. Qani? Bo'ldi, menga yetadi. Bo'ldi, bugunga foyda 27 million bolalar. Voy, to'xtanglar, uzr, xato qildim, xato qildim. 17 million so'm sof foyda. Bolalar, обязательно mana shu videoda sizlarni layklaringizni kutib olaman. To'xtanglar, bitta YouTube kanalga o'ting, bolalar, bitta o'ting. Так, bolalar, обязательно kanalga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin va layk bosib, kommentariy yozish esingizdan chiqmasin va bolalar, обязательно TG kanalimizga ham o'tish esingizdan chiqmasin. Mana, kimga qiziq bo'lsa, TG kanalimiz mana bu yerda bo'ladi. Mana, Temi Activist Bet deb yozilgan. Mana shu knopkani bossangizlar agar, avtomatik holatda o'zi Telegram kanal o'tadi. Bo'lmasa sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Sizlar bilan Activist Bet kanali bo'ldi. Hammaga omad, bolalar.